olimni obitni tepasiga fazilati obitni bilamiza kechasiyu kunduzi ibodat bilan yuradigan odamni obit deyiladi ibodat qiluvchi degan kunduzi ro'za bilan namoz bilan kechasi ham qiyom layl kechalari uxlamasdan ibodat bilan yuradigan va taqvosi ham dunyoda taqvodorligi ham yetarlik bo'lgan odamni obid deyiladi o'sha obiddan olimning fazilati shu darajada hatto bir boshqa bir hadis sharifda sharifdagan al min ibadatil obid degani ham bor olimning uyqusi obitni ibodatidan yaxshi deganlar chunki buni qachon aytganlar desangiz shaytonni ko'rsalar machitni eshigida bunday kirayinmi kirmaynmi kirayinmi kirmaynmi deb turgan ekan endi payg'ambarlar biladi taniydi ko'radi e, shaytonni ha nima qilib turibsan bu yerda desa anav namoz o'qib turganni borib namozini buzay deyapmanu a uxlab yotgan odamdan qo'rqyapman degan ekan man uni namozini ovora bo'lib buzsam u uyg'onib qolib uni namozini tuzatib qo'yadi u ilmli odam degan shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vassallam bu olimning uyqusi ham johilning ibodatidan yaxshi deb aytganlar ana shu şu obiddan shunaqangi darajada ulug'larki olimlar osmondagi yulduzlardan oyni to'lin bo'lgan paytida o'n yillik bo'lgan paytida qaysi darajada fazilati ortiq bo'ladi ular nur bermaydi oy nur berib qoladi ana shu darajada ortiqlik qiladi olimlar obidlardan dedilar ulamolar payg'ambarlarning merosxo'rlari dedilar albatta bu payg'ambarlar tillou kumushni meros qoldirmaydi balki ular ilmni meros qoldirishadi kim o'sha ilmni olgan bo'lsa mukammal nasiba olibdi degan ekanlar mana shu dunyoda eng haqiqiy eng katta zo'r merosni olibdi o'sha odam dedilar demak bu olimlik ana shunaqangi bandalarni oliy qiladi hatto siddiqlik darajasiga ko'taradi chunki olimlar ollohni yaxshi taniganidan mukammal iymon keltiradi mukammal iymon keltirsa siddiqlik maqomi beriladi unga mana hazrati abu bakr siddiqga berilgan eng katta siddiq deyiladi haqiqiy olim bo'lib iymoni mukammal bo'lsa o'sha odam ham o'sha siddiqlik maqomini oladi chunki alloh taolo hadid surasining o'n to'qqizinchi oyatida illhi va rusuli deb mana marhamat qildi ollohga va uning rasullariga iymon keltirganlar ana shular siddiqlardir shuning uchun bu olimlikni demak maqomi shu darajada ulug' bo'ladi odamni jannatga kirishligiga ham bu eng oson kirishligiga olimligi ilmi sabab bo'ladi ekan chunki janob payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan mana imom muslim rivoyat qilib keltirgan hadis sharifda degan hadis sharifni keltirishadi mana ya'ni kim ilm talabida yo'lga chiqqan bo'lsa Ta alloh taolo unga jannatni ana shu ilm talab qilganligi uchun jannatni yo'lini oson qilib qo'yadi degan mana hadis shariflar chunki bu olimlarimiz yuqorida aytib o'tganimizdek jamiyatga foydasi shuki ular odamlarni yaxshilikka chaqiradi umum odamlarning e'tiboridan chetda qolayotgan muhim masalalarni ta'lim beradi tushunish qiyin bo'lgan narsalarni sodda qilib tushuntirishadi o'zlarini ilmi va sanoatdagi kashfiyotlari bilan xalqni og'irini yengil qiladilar demak xalqqa foydasi ko'p ekanmi ana payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni yuqorida aytib o'tgan hadisimizga qaraganda odamga ollohga eng mahbub banda bo'ladi allohning yaxshi ko'rgan bandasi ollohning do'stlari bo'ladi avliyoullohlar mana shu olimlar bo'lishadi inshaalloh yana Ta alloh taolo bu olimlarimizning qalb ko'zlarini ochib qo'yadi ularni haq bilan botilni ajrata oladigan qilib qo'yadi mana janob payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan imom buxoriy va imom muslimlar rivoyat qilib keltirgan hadis sharifda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shunday deyaptilar alloh taolo kimga yaxshilikni iroda qilsa uni dinda faqih qilib qo'yadi ya'ni dinda bilimdon qilib qo'yadi demak olloh o'sha bandaga yaxshilikni iroda qilganligini sababi o'z o'zidan mana shu odamning taqih bo'lib turishligi dinda bilimdon bo'lib turishligi o'sha olloh unga yaxshilikni iroda qilganligiga dalil bo'lib turadi ekan o'zi alloh taolo olimlarni odamlarni to'g'ri yo'lga boshlovchi peshvolar qilib qo'ygan alloh taolo o'sha boshliqlarni qalbiga to'g'ri yo'lni solib turadi shuning uchun agar bir yerga safarga ikki kishi chiqib ketayotgan bo'lsalaringiz ham bittalaringizni boshliq qilib olinglar deb olganlar shu safarni boshlig'i qilib olinglar bittalaringizni va o'shani fikri bilan o'shani gapi bilan harakat qilinglar deganlar chunki alloh taolo o'sha boshliqni qalbiga yaxshilikni soladi degan shuning uchun olimlarimizni boshliq qilib ana shu olimlarimizni gapi bilan yurishligimiz kerak ming afsus ha? hozirgi paytda o'zi hech nimani bilmaydi kirill alibbosini ham zo'rg'a Ha? juda o'zidan olim yasab ya bu hadis bu bu zaif hadis bu bu olim domlani aytgan gapi bekor deb o'zicha patvo chiqaradiganlar bor olloh asrasin o'shalarni peshvo qilib olganlar bor janob payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shunaqangi odamlar to'g'risida nima degan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vassallam nima deganlar إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من الناس ولكن يقبض العلم بقبض العلماء حتى إذا لم يبق عالما اتخذ الناس الرؤساء رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا متفق عليه هم إمام بخاري هم إمام مسلم ikkovlari ham rivoyat qilgan hadis sharif bu albatta alloh taolo ilmni odamlardan bunday sug'urib olib qo'ymaydi lekin ilmni olib qo'yishligi ulardan olimlarini olib qo'yishlik bilan bo'ladi olimlarni vafot bo'lishligi bilan ulardan ilm sug'urilib ketadi olim ketsa bu mautul alimi moutil alam deyiladi olimning o'limi butun olamning o'limi bilan barobar chunki ilmsizlik bu o'lim bilan barobar bo'ladi olimlardan birontasi qolmadimi hammasini olloh taolo jonini olib ilmni bandalarni o'rtasidan sug'urib oldimi endi ular o'zlariga johil peshvolarni qilib oladi johil peshvolarni qilib olgandan keyin haligilardan so'raladi ular ilmsizlik bilan patvoni beradi ana o'zlari ham adashadi boshqalarni ham adashtiradi shu bilan degan mana bu hadis sharif bu demak siz bilan biz ana shu olimlardan agar so'ramaydigan bo'lsak u odamlar o'zlari ham adashadi bizni ham adashtiradi olloh asrasin shuning uchun eng yomoni nima desa chalalik deyiladi chalalikda qaysinaqangi ishda işte bo'lsa ham chalaligi yomon mana tabib agar chala bo'ladigan bo'lsa odam o'ldiradi odam o'ldiradi dorini beradi bilmasdan odam o'laveradi agar usta imorat quradigan usta chala bo'lsa imorati bosib qoladi u ham halokatga sabab bo'ladi qanaqangi ish bo'lsada xullas lekin shularni ichida eng yomoni nima desa ilmda chalalik bu odamni kofirligiga olib boradi olloh asrasin chala mulla odamni kofir qiladi o'shaning uchun chalalikdan ehtiyot bo'lish kerak hech bo'lmasa siz o'zingiz chala bo'lsangiz a hech bo'lmasa ergashgan odamingiz mukammal odamga ergashing ekanda o'shanda sizni chala demaydi o'shanda sizni siz ham mukammalni qatoriga qo'lash qo'shilasiz chunki siz mukammalni yetagini ushlab orqasidan ketyapsizda hamma ko'r bo'lsa ko'zi ochiqni qo'lidan ushlab ketayotgan bo'lsa to'g'ri yo'lda ketadida u ko'rligi ziyon qilmaydi unga alloh asrasin demak shuning uchun olimlik shu darajada yuqori bo'lganligi uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam birinchi bo'lib olim bo'l dedilar endi olimlik yuqorida aytganimizdek hammaga berilmaydi ekan olloh tanlagan odamiga olimlik beradi bitta shaharda bitta ham olim bo'lmasligi mumkin minglab odam madrasaga kirib o'qiyigan bo'lsa ichida bitta ham olim bo'lolmasligi mumkin lekin bitta chiqib qolsa o'sha o'sha shaharni hammasini gunohkor bo'lishligidan saqlab turadi ekan shuning uchun janob payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shu olim bo'lishlikka qattiq targ'ib qildilar shu olimi bo'lib qolsa o'sha odamni o'sha shaharda yashovchilarni baxtliligini alomati dedilar insonning baxtliligini alomatidan bir olimi va tabibi bor yurtda yashashligi dedilarda de? qarang chunki ayniqsa e'tiqodiy bilimlarni agar shak qilib qolsangiz o'sha paytda ollohni nazdida nima haq bo'lsa man shunga e'tiqod qildim deb turib tezlik bilan biladigan odam oqtarmasdan ertaga olim ro'para kelib qolsa so'rayman desa yoyinki bo'lmasam falon kuni falon yerga safar qilaman umraga boraman o'sha yerdan so'rab olaman desa yoyinki bo'lmasam toshkentga palon kuni boraman ana shu kuni so'rab olaman desa u odamni iymoniga ziyon yetib qoladi to'xtamasdan oxtarish kerakda ana shaharida o'zini shaharida olimi bo'lsachi qiynalmaydida darrov so'rab oladi hozirgi paytda alhamdulillah telefonlar chiqib ketdi bir yaxshi olimni telefonini bilsak İçimizde telefonda bu seyir soru alalımız.